Aktual hikoyalar. Qor. Hikoya. Muallif Jo'ra Fozil. 40 kundirki Buxoro qor kutar, lekin bu oppoq sehru jodudan hamon darak yo'q edi. Qizilqumning bepoyon kengliklari, Amu sohillari visolga tashna oshiqning bo'saga intiq labidek bo'lib birinchi qorni kutardi. Nili toqu gumbazlarining ming yillik xarsanglari samoga ko'z tikkan, lekin ilk muhabbatga monand oppoq momoq qor yo'q edi. Qor butun borliq tabiatning ana shu mo'jizasiga intizor edi. Va nihoyat tabiat Buxoroga marhamat ko'rsatdi. Osmonni qo'rg'oshin rang og'ir bulutlar qoplab, avval bitta yarimta, juda kichkina igna uchidek bo'lib, oppoq injuvlar yog'ila boshladi. So'ngra rosmana qor yog'ib berdi. Son sanoqsiz mitti yulduzchalar samoni to'ldirgan, ona zamin yuvosh, shukrona bir intizorlik bilan kutgan ne'matga ko'ksini tutgan. Buxoro oppoq libosga burkanib, o'ziga oro berardi. Yangi yilda qor kutib charchagan Jamol samoga tikilganicha kalovlanar, yuzlari qosh kipriklariga qo'nayotgan muzdek zarrachalardan huzur qilar va xayol uni allaqachon olis yillar xotiralari sari yetaklab ketgandi. Yuragi nihoyatda bezovta. Bu tabiatning shohona in'omidanmi, yoinki hislar mo'lligidanmi, u bilolmas. Faqat ko'ksining eng olis burchagi simillab turardi. Yo Alloh, fikran xitob qilardi u. Men axir qorbo'ron o'ynash yoshidan o'tib ketganimga ko'p yillar bo'ldi-ku. Nega buncha yosh boladek bo'lib birinchi qorni kutaman? Mana ko'chada nevaralarim qorbo'ron o'ynayapti-ku. Ovozi do'rillab, yuziga husnbuzarlar toshgan nevaram o'zi tengi qizlarni suratga olyapti. Undan kichikrog'i qorbobo yasayapti. Jamol samoga tikilar. Bahor gullariga monand zarralar o'ynab, uchib yog'ar. Daraxtlar oq libosli kelinchak misol bosh egib, sukut saqlashar. Chor atrof o'sha bolaligidagi azamat shahzoda va ko'hlik malika haqidagi g'aroyib ertakni eslatar. Duk urayotgan yuragi ko'ksini yorib chiqqudek edi. Atrofni chulg'agan oppoq sukunat shu qadar sehrli ediki, his tuyg'ulardan begona, juda loqayd odamni ham to'lqinlantirib yuborardi. Jamol temir darvozani g'iyqillatib ochib, ko'chaga qadam tashladi. Bolakaylar qiy-chuvi samoni to'ldirgan sovuq quloq uchlarini chimchilar. U toza havodan ko'kragini to'ldirib nafas olar ekan. Hozir qay vaqt, qay zamonda ekanini his etolmasdi. Lekin bu holat uzoqqa cho'zilmadi. Yanog'iga kelib tekkan olmadek qor ko'zlaridan uchqun sachratib yubordi. Obbo bolasi tushmagirey. Qo'shnining 8-9 yashar nevarasi uni qo'li bilan o'rtoqlariga ko'rsatib qiyqirib kular. Qip-qizil yuzlaridan baxtiyorlik alomatlari ufurib turardi. Ha, padar qisir, unga yolg'ondakam po'pisa qildi Jamol. Bolakay kulgudan to'xtab yovqarash qildi-da, uyi tomon taraqaylab qochdi. Bolaning ko'cha o'rtasida turgan 10-12 yashar opasi iltijo qildi.
bobojon, kechiring, u bilmasdan. Jamol qizchaning yalinchoq tovushidan hushyor tortgandek bo'lib kulib yubordi. Zarari yo'q, bolam. Qizcha xursand bo'lib ukasining ortidan chopib ketdi. Qor bo'ralab yog'ar. Sovuq zabtiga olar. Darvoza yonida yoqavayron bosh yalang turgan Jamol o'tib qaytib turgan qo'ni qo'shni bilan nari beri so'rashgan bo'lar va lekin tizginsiz xayollari olis manzillarda sar-sari kezardi. Keyingi paytlarda u yolg'iz qoldi deguncha xayollariga erk berar va bu holatdan chiqishi xiyla mushkul edi. Hozir ham qor uchqunlaridan ko'z uzmayotgan bo'lsa-da, butun umri davomida boshidan kechirganlari ko'z o'ngida birma-bir gavdalanardi. Ha, o'ylardi u qandaydir ichki dard bilan. Kechagina o'zing qor bo'ron o'ynarding. Bugun esa nevaralaring shu ish bilan mashg'ul. Biz odatda hamma narsani vaqt bilan o'lchaymiz. Aybni vaqt yugurikligiga to'nkaymiz va qarang-ya, vaqt bir pasda o'tib ketibdi-ya, deb hayron bo'lamiz. Aslida-chi? Aslida esa vaqt emas, biz o'zimiz o'tib ketamiz va buni bilmay, sezmay ham qolamiz. Obbo, bu nima qiliq? Yalangbosh, yoqavayron ko'chada turish. Koshki salga shamollab qolmasangiz. Xotinining ham tanbeh, ham dilso'zlik aralash dag'dag'asi uni o'ziga keltirdi. Tavba. Bu ayollarning hammasi ham shunaqa jonsarak bo'lar ekanmi? Bolaligida onasi ham qor yoqqan kezlarda nuqul, uyga kir bolam, shamollab qolasan, deya javrardi. Endi bo'lsa xotini javrayapti. Ha, mayli. Nimayam qilardik. Har qalay seni deb kimningdir joni achib tursa, bu unchalik yomon emas. Axir kimgadir kerakligingni bilib turasan-da. U jilmayganicha darvozadan ichkariga kirdi. Xotin esa hamon javrardi. Nevaralaringiz ham o'zingizdan battar ovsar. Ko'chadan beri kelishmaydi. Shamollab qolishsa yana mening jonim halak. Jamol murosa qildi. Ke qo'y xotin. Bunday ajoyib qor har kun ham yog'avermaydi. Jujuqlar bir mazza qilsin. Xotini qo'l siltadi. Ey, 60 ga kiryapsiz-u. Hech xayolparastligingiz qolmadi-da. Sovuqdan ko'karib ketishibdi-yu, siz mazza qilsin deysiz-a? Jamol indamay o'z xonasiga kirib ketdi. Ko'z o'ngida onasining iltijoli chehrasi namoyon bo'ldi. Uyga kir o'g'lim, shamollab qolasan. U derazadan ko'chaga parishon nazar tashladi. Izg'irin shamol olcha guliga monand qor uchqunlarini uchirib o'ynar, ko'chada bolalarning qiy-chuvi tobora avjiga chiqardi. Aktual hikoyalar.